Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Minecraft Faridim. Bugungi videoda biz bir nechta setlar yordamida qishloqlar topamiz. Birinchi setimiz yaxshi bo'lavering, he degan qishloq. Va biz spam bo'lishimiz bilan mana yerimiz ham yarali bo'ldi. Mana ko'rsangiz bu yerda qishloq bor. Keyingi qishloq esa keyingi merda ko'rsatadilar. Bu yer menga kerak emas. Va biz qishloq 999 qishloq. Mana shunday ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda ham qishloq bor. Voy bil. Hozircha. Do'stlar, mana tayyor. Sarginoga qotdi. Keyin biz final degan bir qishloqni topamiz. Final. Mana ko'rib turibsizlar. Mana bizni yerimizni mana shu yerdan spawn qiladi. Va bu yerda hech nima yo'qdek ko'rinadi. Biz cho'l tomonga qarab borsak, u yerda temple va albatta qishloq bo'ladi. Bu qishloq juda ham zo'r qishloq. Cho'lda joylashgan uchun yonida templechasi ham bor. Endi keyingisi katta F bilan yozadigan final. U ham xuddi shunday yozadi, faqat katta bilan. Final. Mana final. Va biz xuddi shu yerda spawn qiladi. Agar biz shuni deyarli ham bor. Biz mana shu yerdan borib xuddi shu yerdan pastga qarab tushamiz. Let's go. Va biz tushiramiz bizga. Bizda bu portalning o'tdan bizni spawn qiladi. Lekin bu portal yonishi uchun bizga ya'ni ender ko'zimiz yo'q. Keyingisi esa bizda qanaqa yana qishloqlar bor. Men bilganim shu to'rtalasi, yana ko'p qishloqlarda. Yana bittasi. Rakar degan bitta qishloq bo'lishi kerak edi. Bola bu eski versiyada qayta bo'lasizki. Mayli, bu versiya o'xshamayapti. Do'stlar, agarda sizlarda shu video yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Bu siz uchun qiyin emas, biz uchun esa animatsiya. Hammaga xayr.